assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan man Rahmonov Rustam. Hasan aka bizga ответ qilibdi. Endi Hasan domla deyolmayman, uzr, Hasan aka deb murojaat qilishga majburman ayrim sabablarga ko'ra. Hozir sabablarini tushuntirib o'taman. Xullas, aziz vatandoshlar, ответ video chiqibdi. Buni obunachilarimiz bizga tashlab berdi. Ko'rib chiqdim va o'z fikrimni aytib o'tmoqchiman. Bu borada Shuhrat Musayev ham o'z kanalida o'zining fikrini aytib o'tdi. Endigi navbat meniki. Hasan aka, birinchi sizga aytadigan gapim, sizni juda ko'pchilik odamlar firibgarlikda ayblashyapti. Lekin shu bugundan boshlab men sizni yolg'onchi deb aytishga majburman, chunki birikta gaplaringiz bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Bulardan birinchisi, eshitamiz do'stlar. Rustam Rahmonov, Surxondaryoli bloger ekan. Nima debdi? Men Hasan domla menga telefon qildi. Meni o'ziga taklif qildi. Pul taklif qildi. Men bormadim. Nuga mana Oxin TV bordi degan gaplar. Endi esa do'stlar, meni gaplarimni eshitamiz. Mana kanalim asnanoy yordam berishga shu tematikasiga yaqinligi uchun Hasan domla tarafidan juda ham ko'p taklif bo'lgan menga. Keling, davolaymiz. Shunaqa kasal insonlarni oldimga olib keling. Biz qilamiz, bu qilamiz, davolaymiz degan takliflar juda ham ko'p bo'lgan. Bulardan oxirgi taklif bu O'zbekistonda bo'lgan paytda Modina qullakani davolagan, davolashga boruvdik. Kesilar deb esa Toshkentga ikkita oyog'i shal bo'lib qolgan inson Surxondaryodan. O'sha paytda juda ham ko'p taklif bo'lgan. Shu Hasan domla tarafdan oldida yuradigan menejer yo PR menejer endi zamonaviy tilda aytiladi. Hozirgi tubi bilmay partnyor bo'lishi mumkin yo biznes partnyor yo qanaqadir tanishidir. O'sha inson tarafdan juda ham ko'p taklif qilishgan. Mana olib keling Shodina Qulakani davolaymiz deb aytishdi. Lekin men to'g'risini aytsam, bu narsalarga jay sho'ng'ora olmayman, chunki qanaqadir biotok orqali pulni yurg'izib yoki energiya orqali davolanishlarga to'g'risini aytsam, bu unchalik ishonvora olmayman, ishonmayman bu narsaga. Mana do'stlar, video rolik ham ko'rdinglar nima deganimni. Oxin TV borgan pul uchun borganmi yo reklama uchun borganmi yo Hasan domla chaqirtirganmi chaqirtirmaganmi, buni prosta Oxin TV o'zining kanalida chiqsin, aytsin nima uchun borganini, shu bilan kifoya deb o'ylayman. Yana bir Hasan aka, sizni xatoyingiz va yolg'on gapirganingiz, bizga reklama kerak emas deyapsiz. Qo'zchi rolingizni qo'yib beraman. Ukalar, bu bizga reklama kerak emas. Bizga reklama kerakmi? Shunchaki gaplaringiz bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Siz aytyapsiz, menga reklama, bizga reklama kerak emas deyapsiz. Lekin YouTube'da kanal ochib, shu shifo topga insonlardimi yo aktyorlardimi muntazam ravishda qo'yib boryapsiz. Shu bilan bir qatorda bir necha video blogerlar bilan blogerlarga intervyu beryapsiz. Boshqa odamlarga vaqt ajrata olmagan, aynan blogerlar kelgan paytda qanaqadir vaqt ajratib chiqyapsiz, intervyu beryapsiz. Oxin TV deganimiz mana nima qilardi? Keladi, kelganini ham bilmayman. Misolda, undan bundan odamlar bilan gaplashib bo'ldi, ketdi. Boshqa katta yordam qildi. 280 ta joy berdi. Bittasi ham to'g'ri kelmadi. Burchaydan aylanasiga 100 ta xona tushar ekan. Chiroyli istaydigan hamma yo'g'i. Qisqasi bizniki nima desin? Keyin yana aytib o'tamanki, sizni asnovnoy shu kelayotgan oldingizdagi shifo talab insonlar, bu YouTube'dan kelgan insonlar. Bularga bir necha sabab qilib, mana bularni ko'rsatishim mumkin. Hasan domlani YouTube'ga ko'rib kelgandim. Mani o'g'lim Sankt-Peterburgdan shu telefon orqali nima qildi, biz shu yerga keldik. Assalomu alaykum. Men shu yerga YouTube'dan ko'rib Hasan domlani dorilangani keluvdim. Shu Tojikistonda Xo'jand shahrida yashab, internetdan ko'rib Rossiyaga Kazan shahriga borib nevaramni olib keldim. Yana Hasan aka, sizni bir gapingiz bor, men internetdan uzoqman deyapsiz. Men bu narsadan internetdan uzoqdaman. Lekin aka, blogerlardan ham o'tib ketdingiz, har bitta odamlarni syomka qilishdi. Internetdan uzoqman deysiz, noto'g'ri aka. Для нашего архива. Скажите что-нибудь, как у вас, сколько лет? Ой, я сейчас не помню, но я как вас, улучшаете? Lekin mana qarang. Jigar tinniq. Qoratalar tinniq, oshxonalar tinniq,
chiqaray mana uni Allohning bergan ne'matini. Yuraklar hammasi joyida. Bosh, o'ng, chap miya, orqa miyalar tindi. Diagnoz qo'yapti, qo'lini shunday shunday qila, o'ng taraf ketgan, chap taraf bo'lmaydi, bu deb qo'yapti. Endi bilmadim men u narsasi nima. To'g'risini aytsam, agar men ham tushunmadim bu qanaqangi uslub davolashdi. Hasan aka, sizdan birdan bir so'rayotgan narsamiz, shu uslubni tushuntirib berishingiz. Qanday bu uslub bilan davolash mumkin odamlarni? Siz bir konkretni gap gapirmayapsiz. Odamni 3 sekund ko'ryapsiz-da, orqa shamollas, orqa miyasi latigan, oldi miyasi yo jigar toza, unaqa-bunaqa deb ketyapsiz. Lekin uslubingizni ko'rsatmayapsiz. Siz aytyapsiz, terabayt pamet, terabayt bizda ma'lumot bor deyapsiz. A shu ma'lumotlarni ko'rsatish vaqti yetmadimi? Yoki hammaga bir xil narsani nima desam bo'ladi? Davolash uslubini aytyapsiz. Asal berish kerak, xandon pista berish kerak, yaxshi bo'lib ketadi. Shunchaki siz uslub, mana shu davolash uslubingizni ko'rsating bizga YouTube'ga qo'yib. Siz endi bloger ku aka. Qo'ying shuni ko'rsating bizga, biz ko'raylik aka. Hech kimda savol bo'lmasin. Biz sizga dushman emasmiz. Shunchaki xalqni bu talab aka, xalq ham ko'rmoqchi. Tushunmoqchi sizni davolash uslubingizni. To'g'risi Hasan tabib haqida qiziqib ko'rdim-u, lekin ma'lumot tiniq ma'lumot ola olmadim. Uni sifatlab berayotgan odamdan ham, o'zi aytayotgan gaplaridan ham. Shuning uchun endi unaqa vaqtim keng bo'lmaganligi uchun 2-ta 3-ta videolarni ko'rdim-da, u odamni to'g'risi tushuna olmadim. U odamni davolash uslubini nimaligini o'rganish kerak avval. Chunki men o'sha ko'rgan videolarim birortasida u odam davolash uslublari haqida hech narsa demapti. Biz davolaymiz, xudo bergan xususiyat degan narsalarni aytibdi xolos, lekin mana shu uslublar orqali davolaymiz degan gapni aytmapti. Hammaga bir xil narsani tavsiya qilyapti. Mana asal ichgin, 11 donami, 13 donami xandon pista yegin deb. Hasan aka, Shuhrat Musayev sizni juda ham to'g'ri tanqid qilib o'tdi. Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallam ismlarini to'g'ri talaffuz qilsangiz, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bunday holatki, asl brokerlarimiz bu hayot dunyo o'tkinchi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda roli holatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam siz haqiqatan ham to'g'ri talaffuz qilib ayta olmaysiz. Aziz vatandoshlar, o'ylaymanki sizlarga videorolik yo'qdi. Kritika, bu to'g'ri ma'noda kritika qildim. Misol hech qayerdan olib qo'shmadim yoki o'zimdan o'ylab topmadim. Hamma narsani borligicha ochib berdim deb o'ylayman. O'zingizlarda savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Videorolik yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Hammalarga rahmat. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Xayr vatandoshlar. Tanqid qilinglar ko'proq deyapman. Tanqid ertangi hayotimizni yaxshi bo'lish mevasi deyapmiz. Lekin u narsa hali uyg'otmadik 2 yilda.